musobaqada g'oliblikni qo'lga kiritgan Lokomotiv jamoasini taqdirlaymiz. Orqara, orqara turlaring, orqara. Orqara, orqara. Hayda. Hayda. А как у них все захватило локомотив? Локомотив выиграл, да? Забирай, забирай. Капитан. Да, капитан, да. Ja, menga qara. Ja, menga qara. Essing Jasur Hasanov. Xo'p. Bol. Familiya Hasanov-da? Jasur Hasanov sin. Через несколько лет на Jasura Hasanova будут говорить, это его папа. Menga qara, menga qaraymiz. Olib jamoalar taqdirlandi. Endi hayajonli daqiqalar. Hamma jamoaga diqqat qilamiz. Demak, 2021 yilda tashkil etilgan Amir Temur Kubogi musobaqasida eng yaxshilarni aniqlaymiz. 2013-14